O'tirib oldingizmi? Ketdi. Men sizga bitta narsani aytib qo'yay. Men o'zi taksist emasman, biznesmenman. Katta bir firmani direktorman. Taksichining bir zerkanimdan qilib yuraman. Odamlarning fikrini bilish uchun. Yana shu gapmi? Qoshingizni qarang qalinligini, yo'lingizga qarang, ko'zingiz bekilib qolmasin. Qoshimni bekor gapirdingiz lekin, yer dumaloq, balki ko'rishib qolarmiz. Kechirasiz, direktor xonalari qayerda edi? Shu firmaga ishga kirmoqchi edim. Direktorimiz xonalari o'ng'on to'rdagi ish. Rahmat. Kechirasiz. Taksist? Siz shu yerda direktormisiz? Ha, mashta direktor menman. Nimaga keldingiz? Shu firmaga ishga kirmoqchi edim. Ishga olasizlarmi? Men sizga dedim, yer dumaloqdim. Bizga sizga o'xshagan betarbiya, muomalasi yo'q. Betga cho'pan xodimlar kerak yo'q. O'g'lan ishi barcha keldilar. Xo'p, uzr. So'ray. Dastlabki siz olib keldingizmi, aka? Mana dastlabki olib keldim. Sizdan 20 ming so'm bo'ldi. Ha, mana. Mana qarang, mashta direktor sizmisiz? Ha, mana. Okey. Men o'zi taksist emasman. Men ham katta biznesmen direktor odamman. Boshimni ortmang, ishingni qilgan. Ben ishonmadim.